Hayit ayyomi munosabati bilan mana shu ko'rib turgan so'rilaringga, do'stlar, qaranglar, Toshkent, Vodiy, undan tashqarida, do'stlar, Samarqandgacha доставка si mutlaqo bepul. Oldindan hech qanaqa to'lov olinmaydi. Uyingizga boradi, so'rini ko'rasiz. Ma'qul kelib yoqqandan keyin pulini to'laysizlar, do'stlar. Hozir mana shu so'rilar narxlari nechi puldan bo'lyapti, qayergacha доставка lar bor, haqiqatda Samarqandgacha bepulmi, yo'qmi, to'lov ma'lumotlarni endi Abu Bakrdan olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abu Bakr, Abdumajid, yaxshimisiz? Damlar Sog'lik, yaxshimi, salomatmisiz? charchamayapsizmi? Rahmat. Rahmat, shukur. Rahmat. Xo'p, Abu Bakr, mana videoni boshida aytdim, hayit ayyomi munosabati bilan Samarqandgacha mutlaqo доставка si bepulmi? Xo'p, Toshkent bo'ylab hamda Vodiy hamda Samarqandni yo'ligacha, Samarqandni xohlagan tuman markazlarigacha доставка miz bepul. Oldindan to'lov yo'q, uylariga borganda berishadi pulini. Borgandan keyin Borganda to'lashadi. Sifatini ko'rib, tekshirib berishadi. Judayam Bizda zo'r, bundan tashqari ba'zilar atrofda arzon so'rilar sotishadi. 1,5 million, 2 millionga 8 kishilik so'rilarni sotishadi. Ularda teri aralashgan bo'ladi. Bizda hammasi сосна dan iborat bo'ladi, xudo Сосна dan. xohlasa. Ha. Har bitta so'rilarimizga 5 yil kafolat beramiz. Bu degani garantiyasi bor. Judayam zo'r, Pishiq, do'stlar. puxta, xudo xohlasa sifatiga garantiya beramiz inshaalloh. 5 yil bemalol garantiya beriladi. Albatta. Oldindan Judayam to'lov zo'r. yo'q, borganda to'lovni qilishadi. Endi обзор ga boshlasak, so'rilarimiz juda ham ko'p. Qani? Eng arzondan boshlaydigan bo'lsak, mana bu tomonda eng arzon kichkina so'rimiz bor. Buni размер i 2.10 ga 2.70 mana shu. 2.10 ga 2.10 ga 2.70. Buni 3 million so'm qilib beramiz. 3 million so'm. 3 million so'm, to'liq сосна dan iborat bo'ladi. Лага lari ushidan tashlangan, pishiq, puxta, xudo xohlasa 100% сосна. 100% сосна. Buni birinchi sorti bu 3 million so'm, ikkinchi sorti 2,5 millionligi ham bor. Ikkinchi 2,5 sort. millionlik ham bor. Xuddi shu ko'rinishda, xuddi shu размер da bo'ladi, faqat sortida farqi bor xolos. Sortda farqi bor xolos. Endi buni sizga e'tibor beradigan bo'lsangiz, buni rangi sal to'qroq, размер i 2,5 ga 3, 2,5 ga 3 narxi 4 million so'm. Xuddi shuni 2.30 ga 2.80 3 million 300 ming so'm, доставка o'sha Toshkent, Vodiy, Samarqandgacha bepul bo'ladi. Bepul bo'ladi. Pollari shpon, лага lar to'rttadan tashlangan, Mana, do'stlar. Pol taxtali tashlangan, bir-biriga, ya'ni tirnoqli bo'ladi, bir-biriga kiygizilgan bo'ladi. Orasi Atrof ochilib taxtalari to'rtli bo'lgan, ko'rib turganingizdek, buni uchliklarini sal arzonroq sotishadi. Bu tomonda taxtalari ham 15 li taxta qo'yiladi. Bu tomoniga ham 15 li qo'yilgan, xudo xohlasa pishiqligiga 5 yil garantiyamiz bor. 5 yil Endi garantiya. Xuddi shularda mana bunaqangi ochiqroq rangi ham ochiqroq bor. Varianti ham bor. Bu tomon taxtasiga qalinligi bitta e'tibor berib turasiz. O'zi 5 lik bo'ladi. Mana chekka qirralarini bu joydan tashqi qilib qo'yganmiz, чтобы haligi tirsak bilan mana o'tirgan mahalda tirsaklaringizga og'riq bermaydi. Judayam zo'r, do'stlar. Taxtasi juda ham qalin. Laklari ikki слой qilingan bo'ladi. Bir слой bir kun kutiladi, orqasidan ikkinchi слой beriladi. Oyoqlarini ham pishiqligiga, puxtaligiga garantiyamiz bor. Xuddi shuni 2,5 ga 3, bu 2,5 ga 3, narxi 4 million so'm. 4 million so'm. Agar buni 2.30 ga 2.80 qiladigan bo'lsak, 3 million 300 ming so'm bo'ladi. 3 million 300. Xo'p, bu hozir yig'ishtirilmaydi, Abbaki, bular. Shunday Bular holatdan biz bu tayyorlari. Misol uchun, biz hozir Toshkentga, Vodiy bo'ylab butunicha berib yuboramiz. Samarqandga yig'ishtiriladigan qilib beramiz. Sababi masofa uzoq bo'lganligi uchun. Arzonroq boradi. Arzonroq boradi ham yig'iladigan qilmasak bo'lmaydi. Butun berib yuboradigan bo'lsak, qimmat tushib ketadi. O'shaning uchun. O'shani Xo'p. hisobiga. Hozir ko'p bugungi partiyamiz, xudo xohlasa, ko'pi to'rtburchak oyoq chiqdi. Mana bunisi ham 2,5 ga 3, rangi orange rangi bo'lgan. Орех rang bo'lgan, orange deb yuboribman. Орех rang bo'lgan. Bu novvot цвет, shokolad цвет, har xillardan bor. Endi to'qrog'i ham bor. Mana ko'rib turganingizdek, bu tomonda to'qroq rangi ham bor. To'qrog'ini ham. Bu ham 3 million 300 ming so'm, 2.10 ga 2.70, 2.30 ga 2.80, 2,5 ga 3 размер lari bor. Endi Bor. bunisiga bitta baho beradigan bo'lsangiz, bu dumaloq oyoq deyiladi. Tevasi shaybalik, pollari shpon, лага lar to'rttadan, laklari ikki слой qilingan. Birinchi sort, 100% сосна dan iborat, российский сосна dan. Buni narxini 2.30 ga 2.80 3 million 300 ming so'm, 2,5 ga 3 4 million so'm qilib beramiz. 4 million so'm. 4 million so'm. Mana bu Judayam zo'r. ko'rib turganingizdek, bu 2,5 ga 3. 2,5 ga 3. Juda chiroyli qilingan, xudo xohlasa pishiqligi. Endi hozir yangilik rangimiz bor, bunisi bor. Bunisi shokolad цвет, oyog'i 14 lik, ko'rib turganingizdek, juda to'q rang bo'lgan. Baquvvat ekan ancha. Boshqacha qilingan, taxtalari to'rtli qilingan, pollari shpon, лага lari to'rttadan tashlangan, katta-katta tashlangan. Bu oyog'i 14 lik bo'lgani uchun 2,5 ga 3, lekin narxi 4 million 300 ming so'm. Oyog'i sal kichikroq bo'ladigan bo'lsa, 12 lik oyoq bo'ladigan bo'lsa, 4 million so'm. 14 lik oyoq bo'ladigan bo'lsa, 4 million 300 ming so'm. 300 ming so'm плюс минус bo'ladi. Ha, buni Samarqandga juda ko'p jo'natdim. Endi bu xuddi shu rangda mana bunaqa rangi ham bor. Bu шоколад цвет deyiladi. Pollari shpon, lagalari o'sha aytganimdek to'rttadan, размер i 2,5 ga 3. Bu ham 14 lik oyoq bo'lganligi uchun 4 million 300 ming so'm. 4 million 300. 12 lik oyoq bo'ladigan bo'lsa, 4 million so'm. 4 million so'm bo'ladi, zo'r. Endi yong'oqli oyoqlari naqshligimiz bor. Bular yong'oqlik, to'rtta стойка si yong'oqdan, atrof taxtalari 5 lik, bozilari ham 5 ga 5 ga 15 bo'ladi. Lagalari to'rttadan tashalgan, mustahkam. Bu yig'iladigan varianti. Buni narxini o'sha Samarqandga xuddi shundan ko'proq beryapmiz. Narxi 4 million 300 ming so'm. Laklari кислород qilingan, bu ham laminatda, xudo xohlasa, стреч langan, chiroyli holatda yetib boradi. Yig'ish Shuncha oson. Fasoniga 4 million 300 ming so'm. 4 million 300 ming so'm, гайка, саморез, клей larigacha qo'shib berib yuboramiz buni. Qo'shib berib yuboramiz. O'zlari yig'ib yuborishadi. Yig'ish oson, unaqa qiyin emas. Bundan tashqari bu tomonga keladigan bo'lsangiz, sal endi arzonroq so'rilarimizni ko'rsatamiz. Xo'p, do'stlar, выбор juda ham ko'p, aloqaga chiqaverasizlar. Bunisi ham 2,30 ga 2,80. Buni narxi ham 3 million 300 ming so'm. 3 million 300 ming so'm. Endi buni sal naqshingori bor mana. Mana Bu do'stlar, qarang. qo'l mehnati deyiladi. Oyog'i yong'oqdan qilingan. Bu ham 2,30 ga 2,80. Buni ham 3,5 million so'mga beraman. 3,5 million so'm. Yong'oq oyoq bo'lganligi uchun. Zo'r, do'stlar. Bunisi 3 million so'm, 2,20 ga 2,70. 220, 270. 2,20 ga 2,70. 3 million so'mga beraman. 3 million so'm. Endi mana bu rangi bor, mana naqshlik. Yani sal hozir chang bo'lib qolgan, e'tibor bermaysizlar. Buni endi changga qoqadigan Yo'lda chiroyli bu yerda holatda. Do'stlar, shuning uchun. Buni chiroyli qilib beramiz. Buni 3 million so'm qilib beramiz. 3 million so'm. 3 million so'm qilib beramiz. O'sha доставка miz Toshkent vodiyga, Samarqandgacha bepul. Azmazi bemalol telefon qilishaversin. Aloqaga chiqishaveradi. Albatta. Xudo xohlasa. Xo'p, bu aytilayotgan narxlarda yana kelishiladimi yo bo'lish narxlarimi? Kelishib beramiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Biz Endi kanalda kelishib- aloqaga albatta, chiqadigan bo'lsa, albatta. chiroyli narxlar bo'ladi. Manzilimiz, xudo xohlasa bo'lsa, Farg'ona viloyati Qumtepa bozoridan sizlarga chiroyli qilib ko'rsatib o'tyapmiz. To'liqroq ma'lumotlar desa, ekranda nomerga aloqaga chiqadigan bo'lsa, xohlagan fasonlarida, xohlagan ranglarida aytadigan bo'lsangiz, chiroyli tarzda yasab, chiroyli holatda qilib berishadi. Albatta. Abubakir, kattakon rahmat. Rahmat, Sog' salomat bo'lsin. bo'ling. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar, rahmat, Abubakir.